Bahodir Jalolov va Samakiki o'rtasidagi bo'ladigan jang bekor qilindi. Bunga Bahodir Jalolov Instagram sahifasi orqali izoh berdi. 14 aprel kuni Humo Arena'da qay bokschilarimiz jang qilishni bilasizmi? Shular to'g'risidagi to'liq ma'lumotlarni hozir men sizlarga aytib o'taman. Assalomu alaykum do'stlar, e'tiboringiz markazida Uzbox kanali. To'liq ma'lumotlarni video davomida bilib olishingiz mumkin. Qaytgancha videoni boshlashdan avval bir donagina like bosib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet magazini Ramazon oyiga chegirmalarni boshladi. Sizlarga soch va soqol chiqaruvchi mahsulotlar, semirtiruvchi, ozdiruvchi va gijja qurtlarga, ichki organizmda kasalliklarga barcha dorilarimiz chegirmada Ramazon oyida chegirma narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Senoy plyaj, Rossiyaning boshqa shaharlariga cheriz pochta orqali ham yetkazib beramiz. Xabaringiz bor, 14 aprel kuni poytaxtimizdagi Humo Arena majmuasida IBA chempionlar oqshomi tashkil etiladi. Ushbu oqshom doirasida og'ir vaznli charm qo'lqop ustamiz Bahodir Jalolov xorvatiyalik Simakichi Argunga qarshi ringga chiqishi kerak edi. Ammo jangga 3 kun qolganda ushbu bahs bekor qilindi. Bunga Bahodir Jalolovning o'zi Instagram sahifasi orqali shunday deb izoh berdi. Assalomu alaykum barchaga, Ramazon hayit muborak bo'lsin. Sizlarga 14 aprel kungi jangga bekor qilinganini xabar bermoqchiman. Hammasi Allohdan. Bu yog'iga asosiy e'tibor oldim. Turgan Paris Olimpiadasiga e'tibor qilinadi. Inshaalloh biz buni uddalaymiz. Meni har qanday holatda ham qo'llab-quvvatlab turgan barchaga rahmat. Ayrim sabablarga ko'ra bu jangimiz bekor qilindi, dedi Bahodir Jalolov. Do'stlar, nima uchun jang bekor qilingani hali noma'lum. Tez orada ma'lumot bo'lsa, biz sizlarga yetkazamiz. 14 aprel kuni IBA tomonidan tashkil etilgan boks kechasida qay bokschilarimiz jang qilishni bilasizmi? Hozir men sizlarni shu bokschilarimiz bilan tanishtirib o'taman. Do'stlar, asosiy jangda Hasanboy Do'smatov Samuel Karmonaga qarshi IBA jahon chempioni kamar uchun jang qiladi. Ushbu oqshomda Aybaning yulduz bokschilarga qarshi o'zbek bokschilari ringga chiqadi. 75 kg Aloxon Abdullayev Jargin Otkinjergga qarshi jang qiladi. 71 kg Iqboljon Xoldarov Jodi Fasadovga qarshi jang qilish kerak edi. Ammo raqib o'zgardi, u qozog'istonlik bokschiga qarshi ringga chiqadi. 60 kg Elnur Abdraimov Angel Rodriguez, 63 kg Ruslan Abdullayev Jumachoke, 67 kg Asadxo'ja Moydinxo'jayev va Fotis Klass va bu kechaning markaziy jangida hamyurtimiz Hasan Do'smatov va Samuel Karmon o'rtasidagi IBA'ning chempionlik kamar uchun jang kechadi. Do'stlar, bu janglarni qayerdan ko'ramiz deb izlan yurganlar uchun biz Telegram kanalimizda sizlar uchun jonli efirda uzatib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, Telegram kanalimizni opisiyon yoki kommentariyaga joylaymiz. Hoziroq o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana do'stlar, sizlar uchun tayyorlagan ma'lumotlarim shular iborat edi. Agar ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Do'stlar, hamyurtlarimizni birgalikda qo'llab-quvvatlaylik. Zeroki hamyurtlarimiz biz uchun eng muhim janglarni o'tkazadi. Sog' bo'linglar.